Assalomu alaykum, hurmatli brifing qatnashchilari. Men Bekmurodova Gavhar Abdukarimovna, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining Toshkent viloyati Bekobod tumanidagi xalq qabulxonasining bosh mutaxassisiman. Bekobod tumani aholisidan kelib tushgan murojaatlarni 6 oylik hisobotini sizga taqdim etmoqchiman. Bekobod tumani aholisidan 2026-yilning 1-iyun holatiga O'zbekiston Respublikasi Prezidentining virtual va xalq qabulxonalari orqali 1317 ta masalada murojaat kelib tushgan. Murojaatlar soni 2025-yilga nisbatan 466 taga, ya'ni 26% ga kamaygan. Murojaatlarni ko'rib chiqilishi natijasiga ko'ra 478 tasi ijobiy hal etilgan. Bu esa 39% ni tashkil etadi. 648 ta huquqiy ma'lumot berish orqali hal qilingan. 47 ta murojaatga tushuntirish berilgan, 9 tasi uzoq muddatli nazoratga olingan, 21 tasi rad etilgan, 9 tasi ko'rmasdan qoldirilgan, 15 ta murojaat tugatilgan, 5 ta murojaat esa ma'lumot uchun qabul qilingan. 98 ta murojaat hozirgi kunda ko'rib chiqish jarayonida. Takroriy murojaatlar soni 59 tani, jamoaviy murojaatlar soni esa 13 tani tashkil etadi. Takroriy murojaatlar eng ko'p tushgan mahallalar bular: Bo'ston mahallasida 8 ta, Oqtepa mahallasida 5 ta, Bunyodkor mahallasida 4 ta, Guliston mahallasida 3 ta, Bobur Mirzo mahallasida 3 ta, Taqachi mahallasida esa 3 tani tashkil etadi. Jamoaviy murojaatlar eng ko'p tushgan mahallalarga Pastki Kerayit mahallasida 4 ta, Paxtakor mahallasida 2 ta, Oltinvodiy mahallasida 2 ta, Yangi bozor, Dalvarzin, Qo'rg'on 500, Farhod mahallalarida esa bittadan jamoaviy murojaatlar kelib tushgan. Ijobiylik ko'rsatkichi bo'yicha ko'radigan bo'lsak, ijobiylik ko'rsatkichi yuqori bo'lgan mahallalar Pastki Kerayit mahallasi 60%, Bunyodkor mahallasi 52%, Bo'ston mahallasi 42%, Guliston mahallasi 41% ni tashkil etgan. Ijobiylik ko'rsatkichi past hududlarga Yangi Hayot mahallasi 10.7%, Qolg'ansir mahallasi 15.3%, Nayman, Do'stlik mahallalari 20%, O'zbekobod mahallasi esa 21.7% ni ko'rsatmoqda. 2025-yilga nisbatan murojaatlar oshgan mahallalarga Guliston mahallasi 65 ta, ya'ni 12% ga, Yoshlik 2 mahallasi 47 ta, ya'ni 27% ga, Yangi bozor mahallasi 29 ta, 52% ga, Qo'qon mahallasi esa 35 ta, 52% ga oshgan mahallalar hisoblanadi. 2025-yilga nisbatan murojaatlar soni kamaygan yo'nalishlarga quyidagilar kiradi. Ichki yo'llar, avtomobil yo'llari, ko'priklar holatiga oid masalalar 58%, qabristonlar holati va faoliyati, ko'chalarni obodonlashtirish masalalari 76%, bog'chaga joylashtirish, bog'chalar holati va faoliyatiga oid masalalar 88%, tadbirkorlik faoliyati bilan bog'liq masalalar 23%, xizmatchilar faoliyati va xatti-harakatlari bilan bog'liq masalalar 50%, ichimlik suvi tarmoqlari holati, tarmoqqa ulanish va hisob-kitoblar bilan bog'liq masalalar 19%, aliment qarz undirish va ijro ishi yuritishga oid masalalar 34%, yerdan o'zboshimchalik bilan foydalanish va yer ajratishga oid masalalar 49% ga kamaygan. 2025-yilga nisbatan murojaatlar soni oshgan yo'nalishlar: ta'lim muassasalari faoliyati, attestatsiya, test va davlat imtihonlariga oid masalalar 200% ga, shartnoma shartlari bajarilishi, meros va mulkiy huquqlarga oid boshqa masalalar 150% ga, nafaqa tayinlash, moddiy yordam ajratish va pensiyaga oid masalalar 37% ga, sodir etilgan huquqbuzarlik va firibgarlik hamda surishtiruv tergov harakatlariga oid masalalar 22% ga, kreditlar, bank plastik kartalari, bankomatlar va to'lov tizimlari faoliyati bilan bog'liq masalalar 74% ga, jamoat transporti faoliyati va yo'nalishlarini tashkil etish, yuk va yo'lovchi tashish bekatlar holati bilan bog'liq masalalar 125% ga, qurilishga oid qonunchilik hujjatlari va qurilish normalari buzilishiga doir masalalar 175% ga,
iste'molchilar huquqlariga rioya etilishi hamda bozorlar va savdo komplekslari faoliyatiga oid masalalar 133%ni, tomorqani sug'orish uchun suv tanqisligi, fermer va dehqon xo'jaliklarini suv bilan ta'minlash va suv xo'jaligi obyektlari holatiga oid masalalar 100%, uy-joy ta'minotiga oid masalalar 36%, telekommunikatsiya va pochta xizmatlari holati va ularga ulanish, arxivlar faoliyatiga oid masalalar 43%ga oshgan. Hozirgi kunda eng ko'p kelib tushgan murojaatlar quyidagilar: aliment qarz undirish va ijro ishi yuritishga oid boshqa masalalar 121 tani tashkil qiladi. Nafaqa tayinlash, moddiy yordam ajratish va pensiyaga oid masalalar 233 ta. Sodir etilgan huquqbuzarlik va firibgarlik hamda surishtiruv tergov harakatlariga oid masalalar 94 tani. Xizmatchilar faoliyati va xatti-harakatlari bilan bog'liq masalalar 57 tani. Kreditlar, bank plastik kartalari, bankomatlar va to'lov tizimlari faoliyati bilan bog'liq masalalar 54 tani. Mehnatga haq to'lash va hisoblash masalalari 44 tani. Tibbiy xizmatlardan foydalanish uchun moddiy yordam, tibbiy ko'rik va yordam dori vositalari va tibbiy buyumlar bilan ta'minlash, tibbiyot muassasalariga joylashtirish bilan bog'liq masalalar esa 41 tani tashkil etadi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti 2026-yil 1-aprel kuni 51-sonli Prezident farmonini imzoladi. Buning mazmuni asosan aholi bilan muloqot tizimini samarali tashkil etish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar deb ataladi. Shunga asosan 1-iyundan boshlab Bekobod tumani hokimi va tuman hokimi o'rinbosarlari tomonidan Bekobod tumani xalq qabulxonasi binosida jismoniy va yuridik shaxslarni qabul qilish jadvali ishlab chiqildi va hozirgi kunda, demak, tuman hokimi juma kuni soat 8 dan 10 gacha, tuman hokimining qurilish, to'siqlarsiz muhit yaratish, kommunikatsiya, kommunal xo'jalik, ekologiya va ko'kalamzodlashtirish masalalari bo'yicha o'rinbosari, obodonlashtirish boshqarmasi boshlig'ining qabuli seshanba kuni, tuman hokimining moliya, iqtisodiyot va kambag'allikni o'zgartirish masalalari bo'yicha birinchi o'rinbosari, iqtisodiyot va moliya bo'lim boshlig'ining qabuli dushanba kuni 8 dan 10 gacha, tuman hokimining yoshlar siyosati, ijtimoiy rivojlantirish va ma'naviy-ma'rifiy ishlar bo'yicha o'rinbosarining qabuli payshanba kuni 8 dan 10 gacha, tuman hokimining investitsiyalar, sanoat va savdo bo'limi boshlig'ining qabuli esa dushanba kuni 8 dan 10 gacha, tuman hokimining oila va xotin-qizlar bo'limi boshlig'i, demak payshanba kuni 8 dan 10 gacha, tuman hokimining qishloq va suv xo'jaligi masalalari bo'yicha o'rinbosari, tuman qishloq xo'jaligi bo'limi boshlig'ining qabuli esa chorshanba kuni 8 dan 10 gacha qilib belgilab qo'yilgan. Bu qabulning jadvali Bekobod tumani xalq qabulxonasi binosiga ilinib, hamda Bekobod tumani axborot xizmatining kanallarida hozirgi kunda berib borilmoqda. E'tiboringiz uchun rahmat.